كتاب الله في أفيائه شمس الفلاح منيرة دنياك تسمو بروحك للثريا ترتجي أعلى المراتب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanalimizga xush kelibsiz deya navbatdagi o'rganadigan duoyimizni siz azizlarimizga taqdim etishni boshlaymiz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allohumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan wal-ajzi wal-kasal wal-bukhli wal-jubn wa dhala'id-dayni va g'alabatir rijal. Duoning ma'nosi: Allohim, men sendan tashvish va g'amdan, ojizlikdan, yalqovlikdan, baxillikdan, qo'rqoqlikdan, qarzning og'irligidan va kishilarning mening ustimdan g'olib bo'lib ketishidan panoh berishingni so'rayman.